Mani bu retseptimdan keyin siz ko'chadan umuman shashlik sotib olmaydigan bo'lasiz. 50 000 so'mga qiyma olib, 12 ta shashlik tayyorlashni uyda hamma shashlikchilarni sir asrorlari bilan o'rgataman. 50 minglik yarim kilo qiymaga ikkita piyoz тёрка dan o'tkazib, suvlari bilan solamiz, чеснок, ikki bo'lak non, bitta tuxum va albatta LTZ firmani shashlik приправа lari, ozgina tuz va bir choy qoshiq чайный sodani uksusga o'ldirib qo'shib yuborasizlar. Mana bu shashlikchilarning eng asosiy siri hisoblanadi. Ana o'shanda shashliginglar pishganda kichkina bo'lib yig'ilib qolmaydi. O'rta olovda ikkita tomonini qip qizil qilib, chiroyli qilib qizartirib olasizlar. Xavotir olmanglar, shashliginglar qandoq bo'lsa shundoq bo'ladi. Ishi воздушный, yumshoq, сочный bo'lib chiqadi. Judayam mazali bo'ladi. Quruq сковородка ga yoki qozonga shunaqa piyoz tashlab, shashlik qovurgan сыр larimizni shunaqa quyib yuboramiz. Ustidan qizargan shashliklarimizni qo'yib, 15 minutga past olovda dimlab qo'yasizlar. Bay bay bay, buni mazasi og'zinglarda qoladi. Обязательно tayyorlab qo'yinglar. Shashlik yaxshi ko'radiganlarga jo'natib qo'yinglar. Yummy mi?